Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda Python dasturlash tilidagi boolean ma'lumot turi haqida gaplashamiz. Boolean ma'lumot turi mantiqiy ma'lumot turi hisoblanadi va u faqatgina ikkita qiymatga ega bo'ladi xolos. True va false. True o'zbek tiliga tarjima qilganda rost degan ma'noni beradi. False o'zbek tiliga tarjima qilganda yolg'on degan ma'noni beradi. Boolean qisqartirilib bool deb nomlangan Python dasturlash tilida. Bu joyda A o'zgaruvchimiz true qiymatini saqlayapti, B o'zgaruvchimiz false qiymatini saqlayapti. Shu joyda qiymatlarni o'zini va ularni tiplarini tekshirib chiqarib ko'ryapman. Ko'rishimiz mumkin, bu qiymatlar boolean klassiga tegishli ekan. Aytgancha, Pythonda true yoki false har doim bosh harfi katta yozilishi kerak bo'ladi. Agar siz mabodo uni qisqartirib, mana bu holatda true deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, bu xatolik hisoblanadi. Uni aynan mana shu holatda true va mana bunaqangi holatda false deb yozishingiz kerak bo'ladi. Endi bu joyda ko'rishimiz mumkin, qanday holatlarda false qaytadi. Bizda boolean klassimiz bor, ya'ni ma'lumot turimiz. Mana shu ma'lumot turidan keyin qavs uch yopadigan bo'lsak, bool funksiyasi ishga tushadi. Bu haqida, mana shunaqangi funksiyalar haqida biz OOP mavzusida batafsilroq gaplashamiz. Hozirgi holatimizda biz boolean funksiyasi ishladi deb tushunaveramiz. Boolean funksiyasining ichiga mana 0 qiymatini yozadigan bo'lsak yoki kella mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, quyidagi holatlarda nima bo'lar ekan? False qaytadi ekan. Ya'ni 0 bo'lganda, 0 bo'lganda yoki bo'sh string bo'lgan paytda yoki ro'yxat bo'lganda yoki dictionary bo'lganda yoki non, ya'ni hech qanaqa qiymatga ega bo'lmagan paytlarda natija false qaytadi ekan. Sizlar bilan mana bu ma'lumot turlarini ko'rmaganmiz. Bularni biz darslarimiz davomida ko'rib ketamiz. Endi qaysi holatlarda true qaytishini ko'ramiz. Demak, sizda raqam o'zi bo'lsa, ya'ni 0 dan tashqari har qanaqa raqam bo'ladigan bo'lsa ham, natija true qaytar ekan. String bo'ladigan bo'lsa, uning ichida qanaqadir ma'lumot bo'ladigan bo'lsa ham true qaytar ekan va ro'yxat bo'lsa, ichida qanaqadir ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, bunda ham true qaytar ekan. Bu ma'lumot turi haqida gaplashmaganmiz. Bu haqida yana o'sha darslarimiz davomida gaplashib o'tamiz. Bu mana bu ma'lumot turi hisoblanadi. Yaxshi. Endi boolean ma'lumot turi o'zi shunchaki ma'lumotlarni shu holatda tekshirib qo'yish uchun ishlatilmaydi. Boolean ma'lumot turi odatda ma'lumotlarni taqqoslagan paytlarimizda ishlatiladi. Ya'ni bu joyda ko'rishimiz mumkin taqqoslash operatorlarini. Mana bu yerda taqqoslash operatorlari bor. Katta, kichik, katta yoki teng, kichik yoki teng, o'zaro tenglikka tekshirish va o'zaro teng emaslikka tekshirish degan belgilarimiz bor. Mana shu holatlarda, ya'ni siz mana bu yerga bitta son qo'ysizda, undan keyin bironta qiymat qo'yib, o'rtada taqqoslash operatoridan foydalanib ko'radigan bo'lsangiz, bundan qaytadigan natija boolean turiga tegishli bo'ladi ekan. Va bu joyda ko'radigan bo'lsak, 5 katta 3 dan deydigan bo'lsak, true, rost degan xabar qaytyapti. 5 kichkina 3 dan deydigan bo'lsak, false, ya'ni yolg'on degan xabar qaytyapti. Natija qaytyapti. Xabar emas, natija desak to'g'riroq bo'lar ekan. Katta yoki tengda 5 katta yoki teng 5 ga deydigan bo'lsak true qaytyapti. 3 kichik yoki teng 5 ga deydigan bo'lsak, bu holatda ham true qaytyapti. Mana bu tenglikni bilsangiz, bizda hozir 5 katta yoki teng 5 deb yozgan paytimizda mana bu kattalik sharti bajarilmaganligi bilan tenglik sharti bajarilib qolayotganligini hisobiga bu joydan qaytadigan natijamiz true holatda bo'ladi ekan. Va keyingisi o'zaro tenglikka tekshirish. 5 5 ga tengmi deganimizda rost, ya'ni degan rost degan xabarni qaytaryapti. Natijani qaytaryapti. Va 5 3 ga teng emas deganimizda bu yoqda true, ya'ni bu holatda ham rost qiymatni qaytaryapti ekan. Xo'p, endi pastda shunga bog'liq misollarni ko'ramiz. Bu joyda demak, A o'zgaruvchimiz o'zida 5 qiymatini saqlayapti, B o'zgaruvchimiz o'zida 3 qiymatini saqlayapti. Hozir bularni qadamma-qadam chiqarib ko'ramiz. Demak, A katta B dan deb dasturda ishlatib ko'ryapmiz. Bu holatda true chiqyapti. A bizda 5 ga teng, B 3 ga teng. 5 3 dan katta bo'lyapti, shuning uchun true qiymat qaytarib beryapti. Endi A kichik B dan deydigan bo'lsak, 5 3 dan kichkina bo'lmaganligi uchun bu holatda false qiymat qaytarib beryapti ekan. Keyingi holatimiz bu joyda A kichik yoki teng B deyapmiz. Aytgancha e'tibor beringlar, mana bunaqangi holatda turibdi, lekin
bu joyda ko'rganimizda mana bu holatda yozilgan edi. Katta yoki teng. Lekin mana shu katta yoki teng belgisi menda mana bunaqangi holatda turibdi. Bu nima uchun? Menda paycharimda oxirgi versiyasi, ana shu oxirgi versiyada siz katta deb turib, undan keyin tenglik belgisini qo'yadigan bo'lsangiz, o'zi shaklda mana shu holatga keltirib qo'yadi. Lekin aslida siz bu joyda oldin katta belgisini yozasiz, undan keyin tenglik belgisini yozgan bo'lasiz. Kichik yoki tengda ham mana shu holatda yozasiz, uni mana bu holatga keltirib beradi. Yana bitta narsa, kod yozayotganingizga e'tibor bering. Mana bularda o'rni almashib qolmasligi kerak. Ya'ni oldin teng deb yozib turib, keyin katta teng deb yozib, keyin kichik belgilarni yozib qo'ymang. Bu holatda ishlatilmaydi. Aynan mana bunaqangi holatlarda yozilib ishlatiladi. Xo'p, yaxshi. Endi bu holatda ham ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, bunda ham nima qaytyapti ekan? True qaytyapti ekan. Ya'ni bu yerda ozgina boshqacharoq bo'ldi. Biz a katta b dan deyapmiz. Haqiqatan 5 3 dan katta. Keyingi holatda b kichik yoki teng b deyapmiz. B bizning holatimizda 3, ya'ni 3 kichik yoki teng 3 ga deyapmiz. Bu holatda ham true qaytyapti. Sababi kattalik kichiklik sharti bajarilmaganligi bilan tenglik sharti bajarilib qolyapti ekan. Endi keyingi tekshiradiganimiz bittalab tekshiraveramiz. Bu o'zaro teng ekanligini tekshirish. Bu joyda ikkita tenglik bor. Mana kursorni qo'ygan paytimda ko'rayotgan bo'lsangiz, o'rtasida turibdi. Ya'ni mana bu bitta tenglik bo'lsa, men yana bitta qo'yadigan bo'lsam, ikkita tenglik bo'lyapti. Lekin paycharim shuni xuddi bitta tenglik yozilgandek ko'rsatilyapti. Yo'q, aslida bu joyda ikkita teng yozilgan. Xo'p, o'zaro teng ekanligini tekshirish nima degani? O'zaro teng ekanligini tekshirish, masalan, mana bu joyda mana a teng b deydigan bo'lsak, mana bu 5 teng 3 ga deyapmiz. Ya'ni 5 3 ga teng deyapmiz. Bu holatda yoki true yoki false qaytarish kerak bo'ladi, lekin bizda 5 3 ga teng bo'la olmaganligi uchun false qaytaradi. Dasturda ishlatib ko'ramiz. Run qilib, mana bu yoqda false qaytaryapti. Shu yerda yana bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Agar siz kod yozayotgan paytingizda 5 teng 3 deyishni o'rniga 5 teng 3 deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, bu xatolik hisoblanadi. Sababi Pythonda bitta tenglik o'zlashtirish operatori hisoblanadi. O'zlashtirish operatori degani mana bu tomonda yozilgan qiymatni bu tomonda yozilgan o'zgaruvchiga o'zlashtirib berish kerak bo'ladi. Bu yerda o'zida ikkita xatolik bo'lyapti. Birinchidan, o'zlashtirish operatori ishlatilyapti. Ikkinchidan, siz mana bu joyga nima qo'yib qo'yapsiz ekan? Son qo'yib qo'yapsiz ekan. Bizda o'zgaruvchilar hech qachon sonni o'zi bo'la olmaydi. Siz uni oldiga bironta harf qo'yishingiz kerak bo'ladi. Masalan, A5 deb yozadigan bo'lsangiz, ana unaqangi holatda o'zgaruvchi sifatida ishlatsa bo'ladi. Lekin shunda ham e'tibor bering. Hozir men mana bu yoqda A teng B ga deyapman-da, dasturda ishga tushirsam false deyapti. Lekin men ikkita emas, bitta tenglik qo'yib qo'yadigan bo'lsam, mana bu printda xatolik beryapti. Sababi gap print funksiyasining ichida. Print funksiyasi quyidagi o'zgaruvchilarga ega. Bu o'zgaruvchilar parametr deb aytiladi. Siz mana shu joyda mavjud bo'lmagan o'zgaruvchiga qiymat uzatishga harakat qilyapsiz. Ya'ni printning ichida o'zi tayyor o'zgaruvchilar bor, printda yozib qo'yilgan. Siz o'sha mavjud bo'lmagan o'zgaruvchiga mana bu b qiymatni uzatmoqchi bo'lyapsiz. Python buni shunaqangi holatda tushunadi, ya'ni o'zgaruvchi va unga berilayotgan qiymat deb tushunadi. Shuning uchun ham taqqoslash operatoridan foydalanayotgan paytingizda har doim ikkita tenglik ishlatishingiz kerak bo'ladi. Dasturni ishga tushiramiz va false qaytardi. Endi keyingi holatimiz teng emas. Teng emasda siz yozmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, undov belgisini yozasiz, ana undan keyin tenglik belgisini yozasiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, undovni qo'yganimdan keyin teng qo'yadigan bo'lsam, paycharim buni avtomatik holatda mana bu ko'rinishga olib o'tib qo'ydi. Lekin aslida uni siz nima qilar ekansiz? Undov qo'yib, ana undan keyin teng belgisini yozib ishlatar ekansiz. Bu yoqda endi a b ga teng emas deb dasturda ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, true qaytarib berdi. Buni ko'rinishi mana bunaqangi holatda bo'ladi. Demak, a undov belgisi teng b. Ya'ni a b ga teng emas deganimiz bo'ladi. Mana bu undov inkorda anglatadi.